Salom do'stlar. Bugun sizlarga Xitoyda tayyorlanuvchi va bir qarashda bizning ko'nglimizni behuzur qiluvchi taomlarni ko'rsatib o'tamiz. Dastlabki suratdagi Xitoyda ko'p iste'mol qilinuvchi it go'shti. Bu suratdagi nima deb o'ylaysiz? Bu o'rdak kallasidan tayyorlanuvchi taom bo'lib, Xitoyda bu tansiq taomlardan biri hisoblanadi. Navbatdagi rasmdagi ko'rib turganingiz ilondan tayyorlanuvchi kabob. Bu kabob turi ham Xitoyda ko'p iste'mol qilinadi. Bundan tashqari Xitoyda turli xil qo'ng'izlar, chayonlar va qurt qumursqalaridan tayyorlanuvchi shashliklarni ham ko'p ishlatish mumkin. Mana bu suratdagi qaysi jonivorligini bilyapsizmi? Bu hammamiz bilgan kalamush bo'lib, Xitoyda hatto shu jonivor go'shtidan ham taom tayyorlab iste'mol qilishar ekan. Ushbu suratdagi taomni ko'rib, ko'pchiligingizning ko'nglingiz behuzur bo'lishi aniq. Sababi, bu taom yangi tug'ilgan sichqon bolalaridan tayyorlanadi. Bu taomni yeyish uyoqda tursin, uni qanday tayyorlanishini o'ylash ham etni junjiktirib yuboradi. To'g'rimi do'stlar? Navbatdagi yirtqich jonivorlardan biri timsoh bo'lib, bu jonivor ham xitoyliklar oshxonasidagi taomnomalar ro'yxatidan qochib qutula olmas ekan. Undan tayyorlangan taomlar qimmatbaho va tansiq hisoblanar ekan. Ushbu ro'yxatdagi taomlardan tashqari Xitoyda yana parrandalar oyoqlaridan va turli mayda jonivorlardan qilingan taomlar ham ko'p iste'mol qilinadi. Bular Xitoyda iste'mol qilinuvchi o'ziga xos taomlarning bir qismi xolos do'stlar. Kelgusi roliklarimizda yana ular haqida ham to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Ushbu rolikka bo'lgan munosabatingizni izohlarda bildirib o'ting.